Barchangizga salom do'stlar. Bugungi kunda mashhurlikka erishgan musiqiy guruhlar unaqa ko'p darajada emas. Musiqiy guruhlarni dunyoga eng mashhur bir nechta guruhlari Janubiy Koreya davlatidan yetishib chiqqan. Ulardan BTS dunyo miqyosida yigitlardan tashkil topgan guruh borasida eng mashhur hisoblanadi. Bugun men sizlarga ana shu krasavchik yigitlardan tashkil topgan guruh haqida ma'lumot taqdim etmoqchiman. Agar siz BTSning muxlisi bo'lsangiz yoki shunchaki sizga video qiziq bo'lsa, bitta like bossangiz menga bundan-da aloroq mukofot yo'q. Demak, tayyormisiz? Unda boshladik. Bangtan Boys yoki Bangtan Sonyeondan qisqacha BTS deb nomlanadi. Janubiy Koreyalik 7 kishilik musiqiy guruh bo'lib, ular K-pop janrida qo'shiq kuylashadi. Shuningdek, hip-hopning ko'p elementlaridan foydalanuvchi guruh 2013-yilda Big Head Entertainment tomonidan tashkil etilgan. Bangtan Sonyeondan oq o'q otmaydigan bolalar skautlar degan ma'noni anglatadi. Guruhning birinchi a'zolari 2010 va 2011-yillarda Big Headning hit it kassalarida tanlangan. 2012-yilda rasmiy kompozitsiya shakllanishidan oldin bir necha kishi yangilariga almashtirildi. Debyutdan 6 oy oldin Bangtanlik yigitlar ko'proq odamlarni jalb qilish uchun muxlislar bilan suhbat qildilar va turli platformalarda, masalan Instagram va YouTube'larda fotosuratlari va videolar bilan joylashtirishdi. Guruh a'zolari Rap Monster. Haqiqiy ismi Kim Namjoon. 1994-yilning 12-sentyabrida Janubiy Koreyaning Kanyan shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni liderlik, vokalist, rapper. Bo'yining uzunligi 181 cm, vazni 67 kg. Jin, haqiqiy ismi Kim Sok Jin. 1992-yilning 4-dekabrida Janubiy Koreyaning Anyan shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni yetakchi vokalist. Bo'yi 179 cm va vazni 63 kg tashkil etadi. Suga. Haqiqiy ismi Min Yoongi. 1993-yilning 9-martida Janubiy Koreyaning Daegu shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni rapper. Bo'yi 174 cm, vazni 59 kg. J-Hope. Haqiqiy ismi Jon Ho-sok. 1994-yilning 18-fevralida Janubiy Koreyaning Gwangju shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni rapper, asosiy raqqos. Bo'yi 177 cm, vazni 65 kg. Jimmy, haqiqiy ismi Pak Jimmy. 1995-yilning 13-oktyabrida Janubiy Koreyaning Busan shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni vokalist, yetakchi raqqos. Bo'yi 173 cm, vazni 61 kg. V. Haqiqiy ismi Kim Tae-hyun. 1995-yilning 30-dekabrida Janubiy Koreyaning Daegu shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni vokalist. Bo'yi 178 cm va vazni 62 kg. Jungkook. Haqiqiy ismi Cho Jungkook. 1997-yilning 1-sentyabrida Janubiy Koreyaning Busan shahrida tug'ilgan. Guruhdagi o'rni Makne, visual effectchi. Raqqos, rapper, vokalist, bo'yi 178 cm, vazni 66 kg. Yoshlar taxminan bir xil balandlikda, 173 cm'dan 181 cm'gacha va yoshga ham yaqin, ular 1992-1997-yillarda tug'ilganlar. Ularning eng kattasi Chin va eng yoshi Jungkook. BTS guruhi paydo bo'lishdan oldin Suga va Rap Monster rap san'atkorlari edi. Chin Jungkook universitetida saxta tahsil olgan. J-Hope ko'cha raqsi bilan shug'ullangan va o'z jamoasi bilan birgalikda turli xil raqs musobaqalarida qatnashgan. Chinning zamonaviy raqs bo'yicha Busan universitetining oliy san'at maktabida o'qidi. Keyinchalik u Koreyaning san'at maktabiga ko'chib o'tdi va u yerda V bilan uchrashdi. Jungkook Superstar K iste'dodlar shousida ishtirok etganidan so'ng 7 ta agentlikdan takliflar oldi. Oxir oqibat u Big Hit Entertainment'ni tanladi, chunki u Rap Monster'ni yaxshi ko'rardi. 2013-yil iyun oyida koreyalik guruh o'zining birinchi debyut 2 Cool 4 School'ni chiqardi.
Bu sababli ular eng yaxshi yangi qo'shiqchi nominatsiyasida turli mukofotlarga sazovor bo'lishdi. Xuddi shu yili birinchi mini albomni taqdim etishdi. Oru 8-2. U Janubiy Koreyaning Gaon jadvalida 4-chi o'rinni egalladi. Ikkinchisi kelgusi yilda paydo bo'ldi va birinchi holatda edi. Bir oz vaqt o'tgach 2-chi o'rinni egallagan birinchi to'plam nashr etildi. 2014 yil oxirida musiqachilar Yaponiyada birinchi bo'lib uyg'onish albomi bilan debyut qilishdi. 2015 yilda guruh hayotdagi eng chiroyli daqiqalar deb nomlangan miniaturali albomlarni chiqardi. Ikkalasi ham yetakchi mavqeni egalladi. Jamoaning mashhurligi yanada oshdi. 2016 yil oktyabrda 2-chi albomi Wings Koreya va Amerikaning chartlarining yetakchilaridan biriga aylandi. Uning o'ziga xos xususiyatlari shundaki, guruhning har bir a'zosi yakka-xon qo'shiq kuyladi. Blood, Sweat, Tears titul treklari 26 dan ortiq mamlakatlarda birinchi o'rinlarni egalladi. 24 soat ichida musiqiy video 6 million marta tomosha qilinib, yangi rekord o'rnatdi. Bu faqatli albom, shuningdek, Britaniyaning rasmiy albomlari jadvaliga kirdi va birinchi K-pop qo'shiq kitobiga aylandi. Keyinchalik Repackage albomi You Never Walk Alone ham birinchi raqamli bo'ldi. Bahor kuni deb nomlangan qo'shiq uchun videoni internet foydalanuvchilari kuniga 9 million marta tomosha qilib, Blood, Sweat va Tears rekordini yangiladi. 3 kun ichida 20 million marta ko'rilgan Not Today qo'shig'i uchun video va boshqa kliplar katta shuhrat qozondi. 2016 yil noyabr oyida koreyslar birinchi xalqaro safari haqida e'lon qilishdi. Koreyslar Osiyoning bir qancha mamlakatlarida, shuningdek, Avstraliya, Indoneziya, Amerika va Filippinda bo'lib o'tdi. 2017 yil may oyida biografiyasi ko'pgina hip-hop ixlosmandlarini qiziqtirgan BTS jamoasi eng yaxshi ijtimoiy media san'atkorlari nominatsiyasida Billboard jurnali mukofotiga sazovor bo'ldi. Yigitlar qo'shiqlarini birgalikda yaratadilar. Bu K-pop dunyosida kam uchraydi. Ular yoshlarning orzulari va maqsadlari, psixologik bosim, hozirgi va kelajak avlodlar ideallari, siyosiy va ijtimoiy muammolar haqida yozadilar. So'nggi mavzularni ko'plab taniqli san'atkorlar ataylab qilmaydilar. Shuning uchun BTS koreys pop musiqasining inqilobchilari deb nomlandilar. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetib borar ekan. Agar siz kanalimga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada birinchi like bosdim, ikkinchi obuna bo'ldim, uchinchi komment yozdim, sizdan ham kutaman deb yozib qo'ysangiz, men ham albatta sizga obuna bo'lib, videolaringizga albatta like bosaman. Demak, keyingi bundanda qiziqarli videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.